Barchaga salom obunachilar, sizlar bilan men Aziyak. Obunachilar, bugungi videoda biz modni tekshirib ko'ramiz. Men yangi olgan mod. To'g'ri. Obunachilar, ortiqcha ovozga e'tibor bermaymiz. Mana ukam kelib qolishi mumkin. Mana ban qilsa bo'ladi faylni. Ana shunaqa qilsa bo'ladi. Faqat obunachilar bitta kamchiligi borda. O'qni cheksiz otmaydi. Shu kamchiligi bor xolos. Bo'ldi. Qaranglar. Kills. Bilasizlarmi, 99 ta bo'lib qoladi. Time tugamaydi. U tugamaydi. Vaqt tugamay bir bo'lib qolibdi. Endi bu blue. Men o'yinchilar blue bo'ladi, ya'ni ko'k. Shunaqa ranglar time sky mod uchib ketamiz. Ha. Mana qaranglar, uchib ketamiz. Ghost mod esa tushunmadim shu ghost modga. Bu sakrab gravity блин desa xullas shu obunachilar. Oh. Obunachilar, endi qaranglar. Menga 99 ta, yo mayli 50 ta obunachi qilib beringlar. Hoziroq shu modni olishni ko'rsatib beraman. Aldamayapman obunachilar. Aldasam odam bo'lay. Hazillashdim. Rostdan ham olib ko'rsataman, telefonim qotmasa. Obunachilar, juda zo'r mod bu. Kelinglar bot bilan tekshirib ko'ramiz. Mana juda tez. Mana buni qaranglar. Bu hech qayerda yo'q bunaqa mod. Faqat shu bu mod menda bor. Lekin botga ham o'tib qoladi-da. Botga ham qobiliyatlaringiz o'tib qoladi. Obunachilar, ortiqcha ovozga e'tibor bermanglar. Ukam kelishi mumkin. Qanisan yaramas bot. Bu yoqqa qochmoqchi. Ha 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 ha. Yaxshi. Aytgancha granatani cheksiz otadi. Cheksiz otadi. Bombani ham, hamma narsani cheksiz otadi. Xullas, obunachilar, bugungi video shu edi. Yoqqan bo'lsa like bosib qo'yinglar. Hammaga xayr. To'xtanglar, bitta o'ldirib olay botni. Keyin xayrlashamiz. Yo, yana bitta o'ldiraman keyin. Yana bitta o'ldirib xayrlashaveramiz. Juda zo'r mod, obunachilar. Boriga shukr qilinglar-da. Shu mod yaxshi. Bunaqa mod hech qayerda topa olmaysizlar. O'zim sizlarga topishni o'rgatib beraman. Iltimos, faqat obunachilar, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lsin, obuna bo'lganlar sizga juda katta rahmat. Ota-onasini hajga olib istaydiganlar obuna bo'lsin menga, iltimos. Alloh nasib qilsa boradi ham. Obunachilar, bo'pti. Xayr obunachilar.